Пискун, привет. Men ko'rinib turibmanmi o'zim? Сынок? Меня видно, меня видно. Xo'sh, demak, final bosqichiga yetib keldik. Demak, hozir bir paytlari qoqoq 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 qilib sayr qilib yurgan, Xudo rahmat qilsin, tovuqjonni xabarini olamiz. Bugun yaxshi tovuq edi, chiroyli, juda xushchaqchaq, o'ziga ishongan, tuxumlar tug'ardi. Ularni ham yeb qo'yganmiz. Endi o'zini mana bu so'nggi manzilga kuzatish jarayonidamiz, aziz tomoshabinlar. Go'zal va latofatli tovuqjondan xabar olamiz. Yaqinroq kelasizlar. Mana. Operator, maylimi qopqoq qo'yib olsam? Hurmatli operator. Xo'sh, demak, mana tovuqjonimiz mana shu yerda yotibdilar. Mana chiroyli, mana oyoqlari, mana oyoqlarini alishtirib, mana go'zal tovuqjonimiz tayyor bo'lib qolibdilar, tayyor bo'lib qolibdilar. Endi buni yaxshi duolar bilan самый последний manzilga jo'natish uchun hozir mana bu odamlar tomonidan ishlab chiqilgan mana bu xullas, mana bu yumaloq, вот такой вот это вот joylashtiramiz. Hammasi sig'armikan? Menimcha, sig'masa kerak hammasi yoki sig'armikan? Sig'masa kerak, a, do'stim Sancho? Mayli. Xo'sh, azizlar, mana tovuqjonimiz mana kelyaptilar, mana. Oy, siz, tovuqjon, tirik paytingiz ham buncha asal, go'zal bo'lmagansiz. Ko'rdingizmi, o'lding, aziz bo'lding degani mana shu bo'ladi. Mana, ko'ryapsizmi? Mana buncha chiroylisan sen, buncha go'zalsan sen, oyoqlaringdan seni, voy, men seni bunchalar latofatli bo'lasan deb xayolimga ham keltirmagan edim. Mana yana bitta oyoqchalari jumjumador. Qayeri qoldi endi? Mana u qaysidir qismi, bilmayman qaysi qismiligini. Xullas, bu ham qaysidir qismlari, endi keyin bilib olaveramizda. Mana.